Yoz faslining ilk kunida Muslimat uz sayti tahririyatiga Tojikiston Respublikasidan 30ga yaqin muxlisa opa-singillarimiz tashrif buyurishdi. Saytimiz rahbari Odinaxon Muhammad Sodiq, Aziza qardosh, dindosh mehmonlarimiz bilan Hilol nashr nashriyoti majlislar zalida ilm suhbati olib bordilar. Mehmonlar ham o'z taassurotlari bilan o'rtoqlashdilar. Davra suhbatining asosiy mavzusi esa bid'atlar haqida bo'ldi. Tojikiston bilan oramizda bir ko'prik paydo bo'lgan. Bu adashmasam 3-chi bor bu yerdan azizalarimizni biz ming deyorgan va bizning huzurimizga ziyoratchi bo'lib kelishlari Alloh subhanahu va taolodan bu ziyoratingiz manfaatli bo'lishini, Allohga qurbat hosil qiladigan safar bo'lishini, tafakkur safari bo'lishini, ibrat safari bo'lishini duo qilib haqqimizga so'rab qolamiz. Va insalomon o'zingizni vataningizga arabchada duoda aytilgandek g'onimina aminin omonlik holatida qo'llaringizga g'animatlarni kiritgan holatda insalomon yetib olishingizni ham Allohga subhanahu va taolodan so'rab qolamiz. Uchrashuv davomida tojikistonlik ixlosmand muslimalarimiz o'zlarini qiziqtirgan savollari bilan birma-bir murojaat qila boshladilar. Men savolim shundan iboratki, ayol kishi yo'lga safarga chiqadi. Tahorat olgan bo'lsa hamki, ba'zan ko'z uyquga ketadi. Shu paytga tahoratni endi namoz vaqti bo'ladi. Shunga tayyor qilib o'qish mumkinmi? Suv bo'lsa tayammumga ruxsat yo'q. Yo'q, mashinani ichiga ketyapti. Yo'q, yaqiningizda o'sha bir milchalik joyda suv topilish imkoni bo'lsa tayammumga ruxsat yo'q. Keyin tahajjud namozi ba'zi paytga o'qiladi, ba'zi payt qoladi. Nafl qazo namozi bo'lsa kishi nafl namozi o'qimasin deyishdi. Bu nasi yo'q. Avval qazolarni o'qib bitirib, keyin naflga o'tiladi. Chunki qazo muhimroqdir. Qazo farz. Nafl bu o'z o'rnida nafl. Avvalo farzlarni bajarib olamiz. Uni bajarib, keyin fursat topadigan bo'lsak, nafllarni o'tamiz. Allohu a'lam. Suhbat davomida qardosh mehmonlarimiz ustozamiz Odinaxon Muhammad Sodiqga o'zlarining esdalik sovg'alarini topshirdilar. Uchrashuvning keyingi qismi esa ustoza Valiyeva Ra'noxon Ibrohim qizining ilm suhbatlari bilan davom etdi. Sallallohu alayhi va sallam shunday degan ekanlar. Arshning atrofida nurdan bo'lgan minbarlar bor. Qarang-a, arshning atrofida nurdan bo'lgan minbarlar bor. O'sha nurdan bo'lgan minbarlarda nurdan bo'lgan kiyimlar kiygan qavm bor. Ya'ni kishilar bor. U kishilarning, ya'ni nurdan bo'lgan minbarda, nurdan bo'lgan kiyimlarni kiygan kishilarning yuzlarida ham nur. Nur balqib turibdi. Bularni ko'rgan payg'ambarlar, siddiqlar, shahidlar ularga havas bilan qarashadigan. Bular kimlar? Ular payg'ambarlarmikin, bizlarmagan siddiqlarmikin deb qarashar ekan. Xo'p, ular kimlar ekan desak, Rasululloh aytayaptilarki, Alloh uchun bir-birlarini yaxshi ko'rgan. Alloh uchun bir-birlarini ziyorat qilgan, Alloh uchun birga o'tirgan kishilar. Ana shu, demak, nurli minbarlarda, nurdan bo'lgan kiyimlarda, nur yuz bilan payg'ambarlarni havasini keltirar ekansizlar. Allohim, sizlarni ham o'sha qalbingizlarga shu yaxshilarni, Odinaxonimizni mana muhabbatlarning ilmdilar muhabbatini solib shu yoqqa olib kelgan Alloh mana shu bir davrada o'tkazgan suhbatlarini eshittirgan Allohga cheksiz hamd bo'lsin. Qiyomatda o'sha nurli minbarda
o'tadiganlardan bo'lishimiz Alloh hammamizga nasib etsin. Qardosh o'rkalarimiz bilan mana shunday uchrashuvlarning tashkil etilishi o'zaro do'stlik aloqalarimiz yanada mustahkam bo'lishiga, qolaversa, ma'naviy, ma'rifiy ilmning ortib borishiga xizmat qiladi. Tojikistonlik aziz muslimalar, yurtimizga yana bir bor xush kelibsiz.